Yoshlarimizning bu kabi yutuqlari barchamizga birdek g'urur bag'ishlaydi albatta va bunda aql va kuchni kerakli narsaga sarf etish ham muhim jihatlardan biri hisoblanadi. Ammo oramizda hamon buni anglab yetmagan va kuchini, jahlini, hissiyotlarini jilovlay olmagan yoshlar ham topiladi. Ana shundaylar toifasidan bo'lgan samarqandlik yigit o'z amakivachchasining qotiliga aylandi. Jinoyatga qo'l urgan yigit bir muddat avval kelishmovchilikni to'g'ri yo'l bilan hal etish mumkinligini bilganida edi. Bugun panjara ortida qilgan ishidan pushaymon bo'lib o'tirmagan bo'lardi. Muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova mavzuni davom ettiradi. Pastorg'omda 28 yoshli yigit amakivachchasining masxara omiz qiliqlariga jiddiy javob qaytardi. 23 yoshli yigit o'zining masxara qiliqlari hayotiga yakun yasashini bilganida balki o'zidan katta qarindoshiga hurmatsizlik qilmagan bo'lardi. Hammasi uning hurmatsizligidan boshlanganini aytgan, bugun qotillik ayblovi bilan hibsga olingan amakivachcha. İş hujjatlariga ko'ra gumondor va marhum yashash uyi yonidagi yer uchastkasida ko'rishgan va avvaldan davom etib kelayotgan kelishmovchiligi sabab yana urushib qolgan. Kichik ukaning akaga hurmatsizlik qilib ustidan kulgan g'azabini keltirgan. Aka esa jahlini jilovlay olmay, qotillikka qo'l urgan. Joriy yilning 1-avgust kuni Pastarg'om tumanida yashovchi fuqaro o'zining yashash uyida amakisi bilan avvaldan kelayotgan kelishmovchilik sababli kelib chiqqan o'zaro janjal vaqtida uyning oshxonasida bo'lgan oshxona pichog'i bilan amakisining ko'krak qafasi orqa yuzasiga 3 marotaba urib qasddan o'ldirgan. Tumandagi mazkur qotillik sabab viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatov ishtirokida muhokama yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimligi, mutasaddi tashkilotlar, jamoatchilik vakillari va mahalla ahli ishtirok etdi. Yig'ilishda Rahmat Mamatov yoshlar jinoyatchiligini oldini olishda mahalla beshligiga, har bir oilani atroflicha o'rganish, ularning muammo va masalalariga befarq bo'lmaslik lozimligini ta'kidladi. Qotillik jinoyati bu o'ta og'ir jinoyatda, bu o'zidan o'zi kelib chiqmaydi hech qachon. U yoniga pichoq borishiga nimadir sabab bo'lgan. Demak, biz yoshlarning ichiga kirmadik. Yoshlarning hozirgi dunyo qarashi, ular nima bilan nafas olayotganligi, ertangi kunda nima bo'lishini biz his qilmayapmiz. Xulosa qilishimiz kerak har bittamiz. Biz agar birlashsak, bir mush bo'lsak katta kuch bo'ladi. Agar birlashmasak hech narsa hech qanaqa samara bo'lmaydi. Hozirda gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan, unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mazkur holat yuzasidan Pastarg'om tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan. Holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mo'tabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.